Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Zemin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, shifokor va psixologman. Mana shu 3ta kasbni mujassam qilib, shuni tushundimki, biz hamkasbdoshlarimiz uchun biron narsa taqdim qilishimiz kerak ekan. Studentlar, yangi ishni boshlagan psixologlar, psixoterapevtlar ham hamkorlik qilishi kerak ekan. Va bu xususda sizga aziz muxlislarimga yangi taklifimiz bor. Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda o'qiyotgan psixologlar. O'zbekistonda, O'zbekistonning barcha viloyatlarida o'qiyotgan sirtqi bo'limda, kechki bo'limda o'qiyotgan psixologlar. Sizga bizning ko'magimiz kerakmi? Ilm kerakmi? Biz tayyormiz. Siz uchun psixologiyaning asoslari 1-oy, 2-oy. Xohlasangiz oila psixologiyasi, xohlasangiz o'smir psixologiyasi, xohlang bola tarbiyasi, xohlang trenerlar uchun trening kurslar, xohlang klinik psixologiya, metodikalar, gipnoz, psixoterapiya, dialektik behavioral terapiya va juda ko'p boshqa metodlarni oyma-oy o'qitadigan 9 oylik 9ta kursni tayyorladik. Bu kurslar bizni uzpsixolog.uz saytimizda, Telegram kanalimizda, YouTube kanalimizda, Doktor Zebinso.uz saytimizda sizlarga har bitta oyning mundarijasi, qaysi oyda nimani o'tib beramiz, bundan qanaqa foyda olasiz, bu darslarni konsultatsiyalarda, psixoterapevtik sessiyalarda qanday ishlata olasiz, hammasiga supervizya beramiz. Ya'ni sizni o'rgatamiz, birgalikda konsultatsiya qilishni asoslarini beramiz. Hurmatli aziz hamkasbim, hurmatli aziz ilm yo'lida xalqga xizmat qilayotgan psixologlar, studentlar, biz sizga komandam bilan birga mana shu kurslarni taklif qilarkanmiz, ishimizga javob beramiz. Har bitta dars bitta konsultatsiyani asosi bo'ladi. Mana 40ta kitobni muallifiman. 40ta kitob yozguncha 4000ta kitob varaqlagandirman va o'shalarni o'z so'zim bilan, komandamni so'zi bilan yetkazib beramiz. Bizga murojaat qiling, kurslarga yoziling. Kurslarimiz onlayn va offlayn tarzda bo'ladi va konsultatsiyalarni ham kerak oyda. Siz darslarni to'liq tushunganingizda ana shu konsultatsiyalarni ham qilishni o'zingizga beramiz, o'rganasiz. Ayniqsa onlayn kursimizni dünyanın qaysi chekkasidan turib bo'lsa ham olishingiz, o'rganishingiz, savol berishingiz va albatta hayotingizga tatbiq qilishingiz mumkin. Biz bilan bo'ling. Murojaat qiling, kursimizga yoziling va mana shu kurs yakunida sizga sertifikat beramiz. Faoliyatimiz litsenziyalangan sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan klinika sifatida litsenziyamiz bor. O'quv kurslarini shakllantirish uchun akademiya tashkil qilganmiz. Mana shu qonun asosidagi bizga berilgan vakolatlar asosida sizga sertifikat beramiz. Bu sertifikat sizni amaliy bilimlaringizni yana qo'llab-quvvatlaydi. Qonun asosida oliy ma'lumotlilik diplomingiz asosida ishlashga haqqingiz bor va bizni sertifikatlarimiz bunda sizga amaliy ko'makchi bo'ladi. Murojaat qiling, kursimizga yoziling va albatta sizga eng yangi metodlarni o'rgatish tarafdoriman.